Lardan biri bu Oq masjid hisoblanadi. Xullas biz Abu Dabiga yetib keldik. Yurtdoshlar, biz hozir mana Oq masjidga yetib keldik, lekin buni parkovkasini to'xtatish topish biroz muammo bo'lyapti bizga. Endi birinchi marta aynan o'zimiz mashina haydab kelganligimiz uchun, lekin bir amallab topamiz xudo xolisa. Shu ma'lumotga egamanki, aynan bu masjidni, Oq masjidni parkovkasi yer tagida joylashgan ekan. Shuni bilaman. Lekin uni qidirib topish kerak endi. Mana bu yerning parkovkasi. Parkovkadagi mashinalar. Xullas masjidga shunchalik kirib bo'lmas ekan. To'g'ri, kirish bepul, lekin mana bu yerga kelib ro'yxatdan o'tishingiz kerak. O'zingizni o'sha shaxsiy ma'lumotlaringizni kirgizib, ana undan keyin esa borib, bemalol kirsangiz bo'ladi. Bepul, kirish bepul. Ana endi hozir masjidga kirganimizdan keyin esa ma'lumotlar berib o'tishga harakat qilaman. Yuringlar, yuringlar, bo'linglar, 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 bo'linglar. Xullas, biz mana Oq masjidga kirib ketyapmiz. Juda ham chiroyli, gap yo'q. Oq masjidligini mana shu yerdan ham o'sha nima deydi, oq marmarlar bilan mana shu yerni o'zida bezab qo'yishgan. Hozir biz ichkariga kiramiz. Umar, yura qol. Bu masjid Zayd ibn Sultan al-Nahayyan nomiga qurilgan. Masjid 2007-yilda ochilgan bo'lib, u o'zining noyobligi va dunyodagi eng katta 6 ta masjidlarning biri ekanligi bilan alohida ajralib turadi.
katta masjid bo'lganidan keyin bir necha dunyo rekordlarini ham yangilagan. Masalan, masjidga eng katta yaxlit gilam solingan. Uning umumiy maydoni 5627 kvadrat metr bo'lib, uni to'qish uchun 36 tonna jun va 12 tonna paxta ishlatilgan ekan. Yana bir rekordi bu, masjidda osilgan Swarovski toshlari bilan bezatilgan qandillar bo'ladi. Yana bir narsa, bu yerga kirish uchun maxsus dress code bo'lishi kerak va xohlagan joyingizda rasmga tushish mumkin emas. Shuni ham inobatga oling. Nafaqat xohlagan joyingizda, balki rasmda har xil qiliqlar qilib, har xil yurishlar qilib, masalan deylik, aylanib, qo'llarni tepaga ko'tarib, sakrab, shunaqa rasmlarga tushish mumkin emas. Agar mabodo siz shunday qilib rasmga tushadigan bo'lsangiz, maxsus xodimlar ogohlantirishadi va agar shunaqa rasm yoki video olingan bo'lsa, uni o'chirishingizni talab qilishadi. Shunaqa gaplar. Aziz yurtdoshlar, shuni ham alohida aytib o'tishim kerakki, agarda siz ham Dubay shahriga kelib, maza qilib sayohat qilmoqchi bo'lsanglar, sizlarga maslahat va tavsiyam, albatta ijaraga mashina olinglar. Ijaraga avtomobil olinglar, chunki bu juda ham qulay va eng asosiysi juda ham arzon. Shundan gaplar. Xullas, bu yerdan chiqib biz yana Dubayga qaytdik va yana bir antiqa muzeyga kirdik. Bu ham bo'lsa Aya koinoti. Xullas, bu bog' 12 tematik hududga bo'lingan va har biri o'zining takrorlanmas ko'rinishi bilan alohida ajralib turadi. Bu yerga kirgan kishi albatta o'zini kelajakka tushib qolgandek his qiladi. Aytgancha, mana bu daraxt sizga qaysi filmni eslatdi? Ha, Avatardagi o'sha mashhur daraxt. Menimcha, James Cameron shu daraxtni ko'rib film olgan bo'lsa kerak. Shuni bildimki, bu yerga kirib sayr qilgan inson albatta ichki xotirjamlik va ko'nglida qandaydir yengillik bilan chiqib ketadi. Xullas, Dubayga kelsangiz, albatta bu yerga kirishingizni maslahat beraman. Ko'zga ko'ringan, ya'ni sayyohlar juda gavjum bo'ladigan nuqtalardan biri. Lekin buni ham aytib o'tishim kerakki, juda ham protsesslari ko'p ekan.
ko'zi bilan ko'rish boshqacha ekan sizda. Yana bir nuqtasi borki, mana bunaqa maxsus zinalar qilingan. Siz ya'ni mana chiqasiz. Chiqqaningizda o'sha xuddi bir xodim muallaq turgandek o'zingizni his qilishingiz mumkin. To'g'ri aytsam-mi? Mana. Masalan, bu qarashi shaharni ko'ryapsiz, lekin mana bu yerga chiqsangiz, siz balandlikni qanchalik balandda turganingizni, adashmasam 52-chi qavatga ko'tarildi hozir. Qanchalik balandda turganingizni his qilishingiz mumkin. Orolda ko'plab mehmonxonalar, shaxsiy villalar joylashgan. Xohlasangiz, bu yerda bemalol sayohat qilsangiz bo'ladi. Xullas, aziz yurtdoshlar, Dubayga kelib, mana mazza qilib sayohat qilyapmiz, yangiliklarni bilyapmiz. O'ylab qarasam, juda ko'p davlatlarga borgan bo'lsak ham, ya'ni xushko'rlik jamoasi bilan Dubayga hali kelmagan ekanmiz. Lekin oilaviy kelishga arzaydi. Faqatgina bitta maslahat emas, tavsiya deb qabul qilishingiz mumkin. Bu yerlarga mana shu kuzda, qishda va bahor, erta bahorda kelishingiz mumkin. Shunday gaplar, bizning sayohatimiz esa davom etadi. Mana shu yer Qalandarzorda har doim to'g'risini aytadi. Aldash yo'q. Aytgancha, sun'iy orolda qurilgan yana bir ajoyib arxitektura inshooti bor. Bu bino mehmonxona industriyasida katta burilishga sabab bo'lgan. Qaysi bino haqida gap bormoqda? Ana endi biz Burj Al Arab mehmonxonasiga keldik. Dunyodagi adashmasam birinchi qurilgan 7 yulduzlik mehmonxona. Chunki dunyo standartini olib qaraydigan bo'lsak, mehmonxonalar 5 turga bo'linadi. Ya'ni 1 yulduzlik, 2 yulduz, 3, 4, 5, eng o'sha yaxshisi deb baholanadigani bu 5 yulduzlik mehmonxona bo'lib kelgan Burj Al Arab qurilguncha. Bu qurilgandan keyin esa mana shu qonun qoidani chetga surib 7 yulduzni kashf etgan. Tasavvur qilyapsizlarmi? 7 yulduzlik mehmonxona. Hozirgi kunga kelib dunyo bo'yicha nechta 7 yulduzlik mehmonxonalar borligi menga qorong'u, lekin birinchi bo'lib 7 yulduzlik mehmonxona deb qurilgan aynan mana shu Burj Al Arab deb hisoblanadi mana shu gaplar. Kiritilgan. Dunyodagi faqat lyuks xonalardan iborat eng baland bino dunyodagi eng qimmat 27321 dirhamli kokteylini. Shuningdek, eng katta bankada tabiiy muhitda o'sgan asyotr balig'ining ikrasini taklif etgani bilan ko'pchilikning e'tiborini o'ziga tortgan. Yana bir qiziqarli ma'lumot haqida gapirib o'tsak, bu yerda Swarovski toshlari bilan bezatilgan eng katta shift. Dengiz toshbaqalarining reabilitatsiya markazi, sun'iy plyaj. Xullas, bu haqida juda ko'p gapirish mumkin. Shuningdek, Burj Al Arab mehmonxonasi. Mehmonlarga eksklyuziv ko'rpalarni va 17 ta yostiq taklif etar ekan. Sayohatimiz davom etadi. Ana endi biz Bur Dubayga yo'l olamiz. Aziz yurtdoshlar, mana kechki sayrga keldik. Biz Dubay shahridan taxminan 30 km tashqarida aynan mana shu Fort ko'rfazida kemaga o'tiramizda. Kema 1 soatdan oshiqroq vaqt ichida bizni mana shu ajoyib binolar Fort ko'rfazi bo'ylab sayohat qildiradi va shu bilan birgalikda aynan kechki ovqatimiz ham kemaning ichida bo'lib o'tadi. Shuna gaplar ko'ramiz. Qanaqa yana bu yerda biz bilmagan sirlar bor ekan. Bur Dubay degani bu eski shahar degani ekan. Bu yerliklar esa bu joyni Dubayning asosiy yeri deb ham aytishar ekan. Bu yerga kelgan odam albatta o'zini tarixga tushib qolgandek his qiladi. Bur Dubayni sal kechroq aylanamiz. Hozir esa kechki ovqatimizni qilib olishimiz kerak.
Ve nihayet biz kemamızı topdik. Kemamızın nomi ise Cennet ekan. Mana şu kemaga chiqamiz, Fors ko'rfazi mazza qilib aylanamiz, shu bilan birgalikda kechki ovqat qilamiz. Qani ketdik, yuringlar. Muhammad yur. Umar yoqdimi kema? Zo'rmi? Hozir kemani ham yana nimasi qiziqki shu tarixiy bo'lgan o'sha kemalarga o'xshatishgan, qaranglar. Haqiqatan ham o'sha tarixga o'tmishga tushib qolgandek o'zingiz his qilishingiz mumkin. Tarixiy bo'lgan o'sha binolar va shu bilan birgalikda tarixiy ko'rinishdagi kema. Chiqamiz tepaga, ketdik. Baliq bor. Dengiz bo'lgandagi baliq bo'ladi. Mana bu gulchambarlar bilan bizni kutib olishyapti, qaranglar o'rtoqlar. Chiq, Muhammad chiq. Biz kemaga kirdik. Bular o'tirishdi. Juda ham chiroyli tarzda, u tashqari issiq bo'lsa ham bu yerda konditsionerlar qo'yilgan, muzdakina. Hozir mazza qilib sayohatni boshlaymiz va eng asosiysi menga qiziq bo'lgani ovqatlari qanaqa ekan, buni ham o'z ko'ramiz. Aynan bu xizmat bu tur bo'lmagan oldin. Ya'ni shu Dubayga kelgan juda ham yaxshi bo'lsa-da, aynan bunaqasi bo'lmagan, bu yaqindagina joriy qilinibdi. O'ylaymanki, bu ham sayyohlarga qandaydir bir yangilik, ularning bir kayfiyatini ko'taradigan juda ham bir yaxshi yangilik bo'ldi deb o'ylayman. Ko'ramiz, qani bizga yoqadimi, yoqmaydimi. Faqat to'g'risini aytaman, aylanib chiqqanimda. Bu yerda arab Hind taomlaridan mazza qilib yedik. Undan tashqari show dasturini ham tomosha qildik. Umar hattoki biz hozir mana kemani eng tepasiga chiqdik. Bu yerda fotozona qilib qo'yishgan ekan. Mazza qilib rasm tushishingiz mumkin, har xil videolar olishingiz mumkin. Va shu bilan birgalikda kechki ovqatni qirib bo'lganingizdan keyin chiqib, achchiqqina choymi, qahvami ichib, Dubayning go'zalligini ko'rib yana bir marta hayratga tushishingiz mumkin, to'g'risida. Chunki dam olish uchun hamma narsa bor ekan Dubayda. Haqiqatan ham turizmga juda ham katta e'tibor berilgan. Kundan kunga, soatdan soatga shaharning ko'rinishi o'zgarib boryapti. Umar, senga yoqyaptimi? Muhammad, sengachi? Yoqyaptimi? Endi bu bolalar farzandlaringiz bilan dam olishingiz boshqa, o'zingiz kelishingiz boshqa. Farzandlaringiz bilan kelsangiz, ular aslo zerikishmaydi. Aytib o'tishim mumkinki, ularni chalg'ita oladigan, ularni vaqtini oladigan parklar, attraksionlar bu yerda juda ham ko'p. Xullas, 2 soatda Fors ko'rfazi bo'ylab aylanib, ovqatlanib, Bur Dubayga qaytdik. Maslahatim kemaga chiqinglar, juda ham kayfiyat ko'taradigan, har xil o'sha shoular bor ekan ichida. Bilan birgalikda ovqatlanasiz. Ishqilib juda ham kayfiyat ko'taradigan, xullas u yerda har xil shoular bor ekan. Shunday gaplar. Mana bu yerdagi do'konlar. Bu yerdagi do'konlar.
Shahar markazi yaqinida joylashgan eski Dubai o'zining qiziqarli arab arxitektura uslubi va ko'p asrlik madaniy an'analari bilan mashhur. Eski shahar ko'chalarini sayr qilar ekansiz, o'zgacha kayfiyatga ega bo'lasiz. Albatta, tarixga sayohat qilasiz. Bu yerdagi sovg'a salomlar olish uchun men albatta MK Bankning Visa Platinum kartalaridan foydalandim. Bu juda qulay va eng asosiysi ishonchli. Mana ko'ryapsizlar, iki taraf do'konlar. Bu yerda esa Fors ko'rfazi. Kemadan tushganingizdan keyin maza qilib, mana bu yerda esdalik sovg'alarni xarid qilishingiz mumkin. Yosh bolalarga kiyim-kechak, esdalik sovg'alari, qaymoqlar bo'lishi mumkin. Biz Dubayga parvozimizni Centrum Air bilan birga qildik. Aytgancha, ko'rib turgan promo kod bilan aynan shu kompaniyaga murojaat qilsangiz, sizga barcha yo'nalishlar bo'yicha 20% taqdim etiladi. Sayohatimiz davomida biz bilan zerikib qolmadingiz degan umiddamiz. Keyingi manzillarda ko'rishguncha.